26 avgust 2026 yilda, do'stlar, bodam ham qilmayapti deydigan do'stlarimizga bodamni hosiliga baho beringlar. Турецкий bodam bo'ladi, do'stlar. Erkak ayoli bo'ladi, chaynatuvchisi bilan. Buni ko'chatlardan ko'paytirib qo'yganmiz. Buni qaranglar. 10 taga bitta chaynatuvchi qo'yish kerak. Hosiliga baho beringlar. Do'stlar, terilyapti. Aka, yumshoq bo'larmikin deyishib qo'yadi, do'stlar, mana. Sizlarga birgalikda nima qilib ko'rsataman. Qo'llarni borg'a terishga kerak bo'lmaydi. Mana shunday qilasizlarda, mana bu mag'iz ko'ylar to'liq bo'ladi, pichoq bo'lmaydi. Buni qaranglar, yumshoqligidan. Do'stlar, ko'chatlarga nomerlar qoldirib qo'yaman. Bitta shoxidan necha yutib oldingizlar, do'stlar? Bilganlar kommentariyaga yozib qo'yamiz. Bodamdan bog' qilaman deydigan tanish bilishlar suvsiz joyda ham, do'stlar, bo'laveradi. Buni qaranglar, mevani. Olib keling kamerani. Mana, do'stlar. Layk bosamiz videodagi. Uyimda xuddi shunaqa bodam bo'lsin deydiganlar ko'chatlarga bemalol bog'lanaversa, biz sizlarga bularni ishonchli ko'chatlarni yetkazib beramiz. Layk bosamiz, do'stlar.